Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugungi video obzorimizda biz Wagner apparatlarimizni video obzor qilib beramiz. Ko'pchilik so'ragan apparatimiz kraska, lak, emulsiya sepish uchun ustakalarimiz uchun apparatlarimiz kelgan, ko'rishlari mumkin. Mana bu apparatimizda kraska, lak, emulsiya sepsalar ham bo'laveradi. Undan tashqari mashina yuvish uchun karcher yoki uy sharoitida dori apparat qilib ishlatsalaring ham bo'laveradi. Komplektda shlanka, pistoletlar, hatto sandiqlargacha beriladi. Hozir to'liq video obzorni qilib, tanishtirib narxlarigacha yetib o'tib ketamiz. Video boshida manzilni eslatamiz. Manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan Svark apparatlar va Wagner apparatlar do'koni bo'ladi. Telefon raqamlari ekranning ost qismida bemalol aloqaga chiqib turib, aniq manzilda bo'lib kelishlaringiz mumkin. Dastavkalarimiz 12 viloyat bo'yicha kelishilgan holatda qilib beriladi. Apparatlarimiz garantiyali bo'lib, hop, ikki xil hozir turidagisini obzor qilamiz. 10090 markali, ya'ni kattarog'i, obyom kattaroq bo'ladi buni. Katta zdaniyalarga, domlarga bo'lsa yaxshiroq bo'ladi. Bu kichkinaroq markasi 4900 ning markasi bo'ladi. Narxida ham farqi bor. Narxi 300 dollar kichkinasiniki, 370 dollar katta Wagnerimizniki bo'ladi. Hop, shlankalari kompleksida 12 metrlik shlankasi bo'ladi va komplekt pistoleti, pistolet trubkasi, alohida trubka nasadkasi beriladi. Ikkalasi ham xuddi shunday holatda bo'ladi. Motorlariga kelgan bo'lsak, motorlari 5500 vatt motori. Soatiga 18 litr, minutiga 18 litr sepadi bu apparatimiz. Orqasida mana kulchatir o'chib yoqishi, apparat ikki xil bo'ladi. Tugmacha orqali tugmachani bossalaring, napori kuchayadi, yana bitta bosib qo'yib yuborsalaring, hop, napori sekinlashadi. Ikki xil holatda sepadi. Yana naporni o'zgartirish uchun mana pistoletni uchidan legirovka qilsalaring ham bo'laveradi. Bu quloqchasini aylantirib qo'ysalaring, tochka qilib sepadi. Mana shu holatda hozir yoyib, purkab sepib beradi. Toshga qilib sepgan holatda endi yuvadigan joylar bo'lsa yuvib yuborsalar ham bo'laveradi, yoki mashina yuvgani yoki birorta changlarni yuvsa bo'laveradi. Purkab sepgan holatda kraska, lak, emulsiya sepgani mo'ljallangan bo'ladi. Mana bu sovuq shlangi. Sovuq shlangining mana uchida filtri, bu обратный o'sha shlangchasi bo'ladi. Bu sovurib beradi, tortib beradi. Undan tashqari travertin sepishga mo'ljallasalar ham bo'laveradi buni. Faqatgina mana uchidagi nasadkani boshqa qo'yasizlar, pistoletni nasadkasini. Mana teshigiga kattaroqdan qo'yasizlar, chunki travertin toshi bo'lganda tiqilib qolmasligi uchun. Bu ustalar uchun hozirgi kunda eng yaxshi narsalarimizdan bittasi bo'lyapti. Endi hozir ommalashyapti. Kimga kerak bo'lgan bo'lsa, bemalol ekran ostidagi nomerlarga aloqaga chiqib turib, kelib xarid qilishlari mumkin bo'ladi. Dastavkalarimiz kelishilgan holatlarda qilib beriladi. Zapchaslardan muammo yo'q. Zapchaslari hozirgi kunda o'zimizda bor, deyarli 80% zapchaslardan bor. Bemalol aloqaga chiqib xarid qilishlaring mumkin. Qiziqqanlar Telegram kanallarimiz bor. Ishlagan videolari klientlarimiz olgan odamlar shu videolarni tashlab bergan. O'shalarni ko'rib turib xarid qilishlaring mumkin bo'ladi. Lekin apparatimizga gap yo'q, garantiyalari beriladi. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Videoga like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Keyingi video obzorimizda bundan-da boshqa chiroqlari kelgan, ularni ham video obzor qilib chiqaramiz.